barchangizga assalomu alaykum assalomu alaykum qadrli do'stlar qadrli obunachilar sizlar bilan yana man har doimgidek asilbek uz kanali admini asilbek bo'laman azizlar mana to'xlash ishqibozlar uchun surxondaryo viloyati sarosiyo tumanidan sizlarga qo'zi sog'liqlarimiz ya'ni to'xli sog'liqlarimizni ko'rsatib o'tib ko'pchilik so'raydi asilbek to'xli sog'liq qanday bo'ladi bu qo'zilarimiz kuzda tug'ilgan qo'zlar, o'sha to'xli deylar. bular hali qochmagan a hali qisir xudo xolasa mana shu video davomida mana shu qo'ylarimiz haqida ma'lumot berishga harakat qilamiz sizlardan bir birdana narsa bir donadan like va bizni kanalimizni qo'llab quvvatlaysizlar degan umiddaman va albatta sizlarga mana shu qo'ylarimizni narxlari va ularni boqilish uslubini qisqacha bo'lsa ham sizlarga ma'lumot berishga harakat qilamiz bizdan uzoqlashmang biz sizlarni videolarimizda chotki chotki videolarni sizlarga chiqarishdan biz to'xtamaymiz azizlar bo'lmasam biz, biz videolarimizni boshladik azizlar biz videolarimizni boshladik ko'rib turganlaringdek to'qli soliqlarimizdan videolarimizni boshladik bu qo'ylarimiz albatta sotiladi soni nechta hozir qirqta qirqta soni qirqta ekan mana haqiqiy simjun kashdan e, qo'ylar endi bu qo'ylarimizni e, mana shu avgust oyida уже qo'chqor qo'shsa bo'laveradigan holatda tayyor endi bu qo'ylarimiz jichcha tish buzgungadar o'sib oladi va keyin qo'chqor qo'shsangiz judayam maqsadga muvofiq bo'ladi ko'rib turgan qo'ylaring surxondaryo viloyatidan sizlarga biz video rolik tayyorlab o'tyapmiz e, hozir bu qo'ylarimizni endi ming sizlarga maqtab ming gapirganimiz bilan eng asosiysi narxida bo'ladi shuning uchun sizlarga bir kelishtirib bir optim narxini aytib o'tib ketamiz bir yopishtirib aytingchi 3 million so'mdan baho qo'yilyapti ekan to'g'ri sog'liqlarimizga 3 million so'mdan optimgami yo tanlab olishimi? 20 tadan ko'p 3 million. 20 tadan ko'p olganga 3 milliondan hammasini olaman degangachi ikki yarim million ikki yarim milliondan hammasini oganga berib yuboraveramiz qiziqqanlar mana shu ekraningizdagi ya'ni описанияdagi raqamlarga qo'ng'iroq qilib aloqaga chiqaverasizlar azizlar xudo xohlasa sizlarga kelishtirilgan narxlarda optom narxlarda yetkazib beradiz доставка lar qanday bo'ladi optim gang <laughs> ikki yarimilliondan obborib beramiz доставка butun o'zbekiston bo'yicha bor Ha, ya'ni biz vodiy tomonlariga deb qoldisizachi vodiy tomonlarga ham bormi dastavkamiz? hammasiga bor butun o'zbekiston bo'yicha dastavkasi 2 million 500 ming so'mdan hammasini olganga qilib beramiz deyaptilar Qo'ylarimiz qochmagan qisir soliqlar ya'ni to'g'ri soliqlar to'g'risi holati juda ham chiroyli boqsa qo'ying bormi desa bor deadigan holatdagi qo'zi soliqlarimizni sizlarga ko'rsatib o'tyapmiz agarda qiziqqan bo'lsangiz hoziroq mana shu ekraningizdagi raqamlarga qo'ng'iroq qilinglar sizlarga optim narxlarda mana shu dehqon ukamizni do'stlarimizni o'zlaridan pryamoy sizning xonadoningizga yetib boradi to'g'risi endi narxlar jicha qimmat deyishlari mumkin lekin bu qo'ylarimizni nasliga zotiga hisoblaganda lekin to'g'risi narxi juda ham yaxshi deb o'ylayman sababi qo'ylarimizni hozirgi holati ham etlari ham joyida nechi kilodan живой vesi bor hozir shularni oltmish 70 oltmish kilo. 65-70 kilodan живоy bersa ham keladi hozirgi holati уже 65-70 yetmish kilo ya'ni 35-30 o'ttiz kilo atrofida уже go'sht yog'i ham bor mana shu qo'zi soliqlarimiz endi bu qo'ylarimiz so'ysa u ol, lekin naslga boqsa boqadigan soluqlarimizni ko'rsatib o'tdik qiziqqanlar bemalol qo'ng'iroq qilib aloqaga chiqishlari mumkin azizlar mana sizlarga qo'limizdan kelganicha video roligimiz tayyorlab o'tdik agarda videolarimizda xato va kamchiliklar bo'lgan bo'lsa oldindan uzr so'raymiz O'zlaringizni qiziqtirgan savollarni kommentariyaga yozinglar biz sizlarga keyingi videolarda shu kamchiliklarni to'g'rilab ketishga harakat qilamiz sog' bo'linglar salomat bo'linglar bizdanda da zo'r videolarni kutib qoling aslbek uz kanali doimo sizlar bilan va mana shu chorvachilikni birgalikda rivojlantiramiz azizlar.